qaytargan va ozon chaqirilgan ismidan 200 million qaytmayman. Andijon voqealarida davlat tinch aholiga nisbatan o'q uzgan. Ko'p narsalar bor edi, tilim bog'liq edi. Terroristik qo'rquv. Kimgadir shu kerak edi. Konserva bankalarni qirib olaylik, orqada qosim shu taraqa turuq qilib o'zimizni olib yurmaylik. Hech yaxshilik olib kelmaydi. Tashqaridan qarasa, Svetlana Ortiqovaga gapirish oson, chiroyli gapiradi. Lekin Svetlana Ortiqovaning ham nafsi bordir deydiganlar ham topiladi. Bitta oylikka yashash ham qiyin. Lekin kimdir yashash kerak. Ko'rinishim ham yomon emas. Ba'zi bir ayollar bor, o'ho-ho, unga ro'para kerak ko'rmang. Mana shuncha sinovlar, shuncha mulk huquqi bilan bog'liq muammolar, mojarolar. Qani bugungi zamonda Ortiqovlar? Qani Ortiqovlar? Bor. Voy, kechirasiz, senator bo'lib hech kim tug'ilmaydi. Prokurorlarimiz intelligent, madaniyatli, ma'rifatli, professional bo'lish kerak. Mashuni tiklashimiz kerak. Bo'lishi kerak. Bo'lishi kerak. Bo'la olmadi. Assalomu alaykum. Svetlana Ortiqova, sizni ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Svetlana Ortiqova kim degan savol doimiy ravishda javob topish oson bo'lgan savol bo'lishi mumkin. Prokuror, ko'zga ko'ringan ayol, jamiyatda muhim rol o'ynaydigan bir ayol kadrlardan biri. Ammo Svetlana Ortiqovaning shaxsi ko'pchilikka noma'lum. Birinchi savolimiz shundan iborat. Svetlana Ortiqova kim? O'sha Namangandagi bolalikni xotirlasak, ota-onangizni xotirlab, suhbatni boshlasak. Avvalambor xush kelibsizlar bosh prokuraturaga. Men o'ylaymanki, bu birinchi bizi intervyuimiz oxirgi bo'lmasin. Bizi faoliyatimiz oshkor bo'lish kerak, shaffof bo'lish kerak, xalqqa yaqinroq bo'lish kerak. Shu ko'prikni vazifasini qalampir har doim ham bajarib tursin. Shuni tarafdorimiz. Bir-birimizga nima savol bo'lsa, labbay deb javob bersak, menimcha erishilgan maqsadga, oldimizga qo'ygan maqsadga sizni biz erishamiz. Sizning savolingizga kelganda, agar batareyka tugab qolmasa, ertalabgacha gapirishga tayyorman. Nimagaki, Svetlana Ortiqovaning hayoti oddiy ayol sifatida olam bor. O'zbekiston Respublikasi fuqarosi sifatida o'zimni har doim ham tanishtiraman, ko'p xorijda bo'lganman va xorijiy do'stlarga, ekspertlarga, hamkasblarga faxr bilan aytaman, men o'zbekistonlik ayolman. Chunki boshqa davlatlar bilmadim-u, lekin O'zbekistonda azal-azaldan tarixga nazar tashlasangiz, o'zbek ayoliga o'zbekistonliklarning munosabati o'zgacha. Va faxr bilan aytishim mumkinki, shu O'zbekistonda tug'ilib, ayni shu vaqtda, ayni shu zamonda, ayni shu davlatdan men benihoyat baxtiyorman. Nimagaki, demak, men shu davlatga, shu jamiyatga, shu xalqqa kerak ekanman. Otam o'zbek, onam ukrainka. Otam armiyada xizmat qilganlarda onamni yaxshi ko'rib qolganlar. Ularning tarixiga nazar tashlasangiz, ko'zingizga albatta yosh keladi. Yosh bo'lib turmush qurishgan, birinchi farzandiman va dadamni faxri, onamni shu umidi, erkasi shu kattakon bo'lganiga qaramasdan va ota-onam juda xohlagan edi men prokuror bo'lishimga, chunki bizni tumanimizda juda adolatli prokuror 15 yil prokuror faoliyat olib borgan. Uchqo'rg'onda, Namangan viloyatida va shuni havas qilib men bitta niyat qilganman prokuror bo'lishi. Bu ham bog'chada. Bog'chadan boshlangan niyat. O'shanga men hozir mana shu yoshga yetib shu lavozimga ega bo'lib aytaman, bog'chadan shakllantirish kerak. Kim bo'lishini farzandimizni. U prokuror bo'ladimi, militsiya xodimi bo'ladimi, hakam bo'ladimi, yoki bir xirurg bo'ladimi, yoki bir uy bekasi bo'ladimi, shundan boshlanadi. Shundan shakllantiriladi insonni bo'lajagi, kelajagi ota-onaga bog'liq, ko'p narsa oilaga bog'liq. Va
Har doim ham ota-onam menga vatanda yashaysanmi? Hech kimdan va hech qachon qo'rqma. Vatan seni himoya qiladi. Vatanda yashaysanmi? Demak, hech qachon ochlikdan o'lmaysan, chunki vatan seni boqadi, vatan seni odam qiladi deb. Haqiqatan ham mening ota-onamning gapi roz bo'lib chiqdi. Mana hozir haqiqatan ham ochlikdan o'lgan insonni topa olmaysan vatanimda. Chunki qorningiz och bo'ladigan bo'lsa, qaysi eshikni taqillatmang, o'sha eshik ochiladi. Bir bitta non uzatiladi, joy topiladi, pana topiladi. Ish izlayman desangiz, ish topiladi. Agarda joy izlayman desangiz, joy topiladi. O'qiyman desangiz, o'qisham topiladi. Hamma imkoniyatlar bor. Faqatgina dangasalik qilmaslik kerak, erinmaslik kerak. Kimdir menga kelib yordam berish kerak demaslik kerak. Va mana shu kimgadir qaram bo'lmaslik kerak. O'zingizga mustaqil bo'lsangiz, mustaqil fikrga ega bo'lsangiz, hamisha ham sizga davlat, jamiyat, qo'shni hammasi yordam beradi. Bu gaplar balandparvoz deyishadi, hayotga to'g'ri kelmaydi deyishadi. Svetlana Ortiqovaga bu qayerdan singdi bu narsalar? Nimadan singdi sizga? Oiladan. Ota-ona menga shunaqa gut bergan, shunaqa ko'rsatma bergan, shunaqa nasihat bergan, mana shu gaplarga kimgadir qaram bo'lish bu juda yomon hislat. Kimdir aliga nimasiga xiyonat qilish, haqqiga xiyonat qilish bu o'lim bilan baravar narsa. Qarzi olgan bo'lsang, palonchi vaqtda beraman desangiz, albatta qaytaring o'sha vaqtda. Chunki siz aytdingiz, mana shu aytgan gapdan qochmasligingiz kerak va bergan va'dani albatta bajarishingiz kerak. Va adolatli bo'lishingiz kerak. Adolatli bo'lmasangiz, bu jamiyat adolatli, sizga nisbatan adolatli bo'lmaydi. Mana shu tamoyillarga asosan ishlasangiz, bo'lmasam ota-onam ishchi, to'rt nafar. Ya'ni kattakon prokuror lavozimidagi odam bo'lishmagan. Oiladagi eng kattakonim va kolxozda ishlaydigan oddiy ishchini oilasida tug'ilgan insonman. Lekin hammasi ham menga savol beradi. Sizning ichingizda ham shu savol bor bo'lsa kerak, qayerdan energiyani olasiz? Buni boshida ham so'radim sifat avvalida. Qachon, qayerda buni tiklaysiz? Qachon, qayerdan olasiz deb. Bitta javob vatanga bo'lgan sevgi, vatanga bo'lgan munosabat. Har doim ham sizga energiyani beradi, sizga kuch g'ayratini beradi. O'shanga vatanni seving, hech qachon adashmaysiz. Kuch shundan chiqadi. Nimaga Svetlana? Nimaga Svetlana? Menga Rauf Parfi bilan suhbatingiz ayon, ismingizni oydin-oy deb o'zgartiradigan deganlari shu suhbatga bir qaytsak. Rahmat. Mani shu ismimning tarixi juda oddiy. Amakim rahmatlik Svetlana degan ayolni qizi yosh ko'rib qolganlar, Uchqo'rg'onda afsonalar ham yurgan shu sevgi haqida. Lekin ajam ruxsat bermaganlar rus ayolga uylanish. Bizda rus kelin bor, mani onamni nazarda tutdilar. Yetadi, san kenjasan. O'zbeklarda kenjani uyda ota-ona qariligini gashtini suradi degan udum bor. Shunga udumga asosan o'zbek ayolga uylanganlar. Va men tug'ilganimda achamga borib, maylimi Svetlana nom qo'ysak deb so'raganlar. Acham qarshilik ko'rsatmadilar, shunaqa qilib Svetlana bo'lib qoldim. Lekin dunyo qarashim, hayotga bo'lgan munosabatim, kechirasiz, yubka kalta kiyish yoqtirmayman va boshqa yomon anekdotlarni. Ichingizdagi qadriyat o'zbekona. O'zbekona. Lekin men Svetlanaman. Lekin ota-ona bergan va ozon chaqirilgan ismidan ikki dunyoda ham qaytmayman.
Çünkü ota-ona bergan, azon chaqirilgan. Kimga ma'qul kelmasa, xonim deb murojaat qilishsin, labbay deb javob beraman. Aha. Prokuraturaga qaytdingiz, mana 10 yil ichida, 10 yil juda katta fursat. Qolaversa, davlat rahbariyati o'zgardi bu davrda, odamlar o'zgardi, jamiyatda o'zgarishlar juda kuchli. Saviya ham o'zgaryapti, qonunchilikdagi o'zgarishlar katta. Nima o'zgargan prokuraturada? Прокуратурада, мана дунё ўзгаряпти. Давлатимиз ҳам ўзгаряпти. Янги Ўзбекистон бўлди. Унга яраша. Бўла олдими? Тўлоқонли. Бўлди. Бунга 100% ишончим комилки, янги Ўзбекистон пайдо бўлди. Ман, мисол учун, мана шунақа Ўзбекистонни бўлишини хоҳлаган эдим. Ва Иршамизми қачондир мана шунақа Ўзбекистонни бўлишига, мана хориджий ҳам касблар билан гаплашда анча сиёсатчи сифатида қийналган эдим гаппа роси. Ҳозир энди осон бўлди. Чунки тилингизни тутадиган камчиликларимиз кўп эди. Кўп нарсалар бор эди, тилим боғлиқ эди, лекин давлатни, халқни qonunchiligimizni himoya qilish kerak edi. Juda qiyin edi. Hozir ancha osonlashdi. Ancha osonlashdi. Qonunchilikda ham, jamiyatdagi o'zgarishda ham, bizning siyosiy irodamiz ham, davlatimiz rahbarining siyosiy irodasi siyosatchi sifatida, mana prokuror sifatida hozir xalqi oldida tilimiz ancha burro bo'lib qoldi. Xorijiy hamkasblarning oldida tilimiz ancha burro bo'lib qoldi gapirishga. Albatta, kamchiliklarimiz talaygina, lekin qilingan ishlarni ham aytish kerak. Uni ko'rsata bilish kerak. Siz undan bizni nima eng katta kamchiligimiz, balki bu kamtarlikdir, lekin yomon nuqtai nazardan kamtarlik ko'rsata bilolmayapmiz o'zimizni ishimizni. Ba'zi birlar maqtanchoqlik deb hisoblashi mumkin, lekin qilingan ishlarni aytish kerak. Bu qilingan ishlarni zamirida qanaqa mashaqqatli mehnatli yotibdi, qanaqa qonunchilikdagi o'zgarishli yotibdi. Qolaversa va bu asosiy dunyo qarash o'zgardi, saviya o'zgardi bizni xalqimizda. Agarda xalqimizda dunyo qarashi saviyasi o'zgarmaganda islohotlar mana shunaqa shiddat bilan hayotga kirib kelmagan bo'lar edi. Va siz bilan bizning dunyo qarashimiz o'zgardi. Shu orqali prezidentimizni yordamchi sifatida o'zimizni tan olishimiz kerak va tan bila olishimiz kerak. Chunki prezidentga siz bilan biz yordam bermasak, tashqaridan kelib hech kim yordam bermaydi. Ochiq bo'lishimiz kerak. Lekin kamchiliklarni ham qandaydir g'ayrat bo'lish kerak. Har kamchiligimiz bor deyishga. Prokuratura o'zgardi. 10 yilda prokuraturada nima o'zgardi? Prokurorlarda nima o'zgardi? Prokurorlarda ham yaxshi tomon mana IT texnologiyalar kirib keldi. Bizning faoliyatimiz ancha-muncha shaffof bo'ldi. Shuni ham tan olish kerak. Lekin ba'zi bir voqealar bizni mana kecha bosh prokurorimiz ham kechagi brifingda ham shuni ovoza qildilar. Prokuror xodimini kayfiyati sinib qoldi. Ancha o'zini shu salbiy tomonga o'zgararmikimiz, yaxshi bo'larmikimiz deb ko'nglari ancha so'ndi. Shuni ko'tarishimiz kerak. Прокурорларимиз интеллигент, маданиятли, ма'rifatli, профессионал бўлиш керак. Мана шуни тиклашимиз керак. Бўлиши керак. Бўлиши керак. Бўла олмади. Ҳаммаси эмас. Шуни ҳам тан олиш керак. Мана подани битта инсон жиноятни содир қилса, мана журналистларнинг ичида битта журналист жиноятни содир қилса, hamma jurnalistlar shunaqa deb aytishga sizdan biz asos bo'ladimi? Yo'q, jurnalistlarning ichida haqiqatdan ham qayg'uradigan, haqiqatdan yonib, qalampirchi bo'ladiganlar bor-ku. Baliq boshidan deyiladi. Bir emas, bir. Shunaqa-ku ya. 3. Albatta bu sharmanda. Buni ham tan olish kerak.
Лекин, прокуратура тазымыны сахлап койган, прокуратураны фаалияты аркалы инсонның хок манфаты хымая кыладыган прокурорлыям барко. Біз албатта прокуратураны халкчыл прокуратурага, халк прокуратурасыга айландырышымыз керек. Башка илажымыз йок, озга хазыр имканиятымызам йок, ва шу максатке албатта ирышымыз керек. Бумасам, біз президентымызы біз алдымызге койган вазифаны бачыра алмаймыз. Агарда халкчыл прокуратура бумасаке. Жуда ағыр юк тұрыпты бойнызды? Біләмен, сезімен. Нима дейді? Қобал қылып айткенде, кимиёвий тазалаш васитаси сифатида қараш мумкин ҳозир. Сиз ва Нуматулло Юлдошевга жуда оғир вазифа топширилди ва бу унча-мунчага ўчадиган, унча-мунчага тозаланадиган доғ эмас. Албатта. Тушунаман. Қандай рози бўлдингиз? Ман ўзи 40 йилдан ортиқ давлатимга, халқимга, президентимга хизмат қиладиган аёлман. Ва раҳбарларнинг топширигини ҳеч қачон тўғри топшириқ бўлса, ҳеч қачон муҳокама қилган аёл эмасман. Топшириғингизни бажаришга рухсат беринг деб, мен топшириқни бажаришда озгина юрагимми, озгина рухиммо, озгина кайфиятиммо қўшсам ва бутун борлигимни шунга bağışlayman. Çünkü ben juda sezip turibman, tushunib turibman, mas'uliyatli vazifa, javobgarlikni juda his qilyapman va sezyapman va o'zim uchun va bosh prokuror uchun va 99% li prokuratura idoralarida ishlaydigan prokuror tergov xodim uchun men aniq javob berishim mumkin. Mashu davrlarda prokuratura organlari yaxshi tomonga o'zgaryapti, o'zgardi ham, bundan keyin ham o'zgaradi. Xalq prokuraturasiga aylanadi. Insonning huquq va manfaatlari asosiy mezon deb baholanadi. Uzoq yillar davom etib kelgan holat bu. Va ikkita tanqid uchta odamning va unga tegishli korchalonlarning ishdan ketishi bilan qolganlarning siz aytgandek boyagi pora olish inson omili bo'ladigan bo'lsa, o'sha omilni chetga surib qo'ygan yoki nafsiga tugun tukkan emasdir. Davom etayotgandir hali ham. Endi tashqaridan qarasa, Svetlana Ortiqovaga gapirish oson, chiroyli gapiradi, lekin Svetlana Ortiqovaning ham nafsi bordir deydiganlar ham topiladi albatta. Topiladi. Lekin o'sha shunaqa deydigan odamlar meni shaxsiy hayotimdan qiziqsin. Qaysi kvartirada yashashimdan xabardor bo'lsin. Qaysi kvartirada? Ikxonali kvartira Kadishova mavzesida. Ikxonali. Ikxonali. Buni ham ota-ona bir vaqtlar menga bitta kvartirangiz bor. Bitta kvartiram bor. Ko'pchilik so'raydi, zavod fabrikalaringiz bor. Ikxonali deganini men eshitdim, balki yangi adi novostroykadan bo'lsa kerak. Yo'q, unaqa narsa yo'q. 150 kvadrat metrli ikxona. Menga shulisi yetadi. Vaqtida shu meni boshpanam toza bo'lsa, ozoda bo'lsa, hech qanaqa o'rgimchaklar bo'lmasa, vaqtida joy-joyida hamma narsa bo'lsa, bir bitta nonga qorningiz to'yadi, qizimni qorni ham to'yadi bir bitta nonga. O'zimga, qizimga kerakli narsalar bor, ortiqcha narsa, ortiqchalik qiladi. Mana ota-onamni uyida ham katta bo'lganman, u yerda ham tilla taqinchoqlarga yoki bir ortiqcha mebel sevimlarga yo'q, bunaqa e'tibor berilmasdi. Ko'proq ota-ona uyimizda pianino bor edi, akordeon bor edi, gitara bor edi. Men musiqa maktabini bitirganman, fortepiano sinfi bo'yicha a'lo darajada o'qiganman. Hali ham chalib turasiz. Hali ham chalib turaman. Agarda kayfiyatim buzilsa, Bach, Beethoven, Chopin dan chalib berishim mumkin. Chunki qo'lingizda fortepiano bo'lsa, kitob bo'lsa, hech qachon jinoyatga qo'l urmaysiz. Agarda siz mana taniqli rassomlarni
картиналарни тамоша қилсангиз, ҳеч қачон кўзингиз ёмон нарсага уйғирилмайди. Мана ҳозир Тошкент шаҳримиз қанақа чиройли бўлди, қанақа фонтанлар бор. Кечқурун кўчаларни юрсангиз, оғзингиз очилиб қолади, қанақа чиройли. Чиройли нарсага, музей, театрга бораман. Bolamni ham yetalayman, singlim bor, ikkita ukam bor, jiyanlarim bor, ularni yetalayman. Parklarni sayr qilamiz, chiroyli narsalarni tomosha qilamiz. Qo'limizdan kitob tushmaydi. O'shanga men ota-onaga aytaman, shu oyalar bilan gaplashganda, farzandingizni qo'liga kitobni bersangiz, hech qachon jinoyatga qo'l urmaydi-ku. Chiroyli narsani ko'raylik. Chiroylik, men bitta xorijiy elchi mandan so'rayapti, mehnat ta'tiliga chiqsangiz, qayerda dam olish xush ko'rasiz deb. Men aytdim, agarda meni o'sha qancha mehnat ta'tilim bor bo'lsa, O'zbekistonni eng chiroyli joylarini aylanib umrimni oxiri yetsa ekan edi. Keyin xorijga borib o'sha chiroyli joylarni ko'rib kelaman. O'zbekistonimiz juda chiroyli. Hali hozirgi rahbariyat va uning oila a'zolari atrofida tushlikka Dubayga borib kelish odati yo'q. Yo'q. Men tushlik tugul ta'tilda ham. Yo'q. Hattoki ta'tilga ham chiqmayman-u. O'zi ishonaman. Ta'tilga ham chiqmayman, chunki hali charchaganim yo'q, hali g'ayratim ko'p, chunki sezib turibman, bilib turibman, har bittamiz. Bu Karadinning ishi. Yoki palon jurnalist ishi, yoki piston prokurorda, yoki odamda ishi demasdan. Meni ham qanaqadir hislatim bo'lish kerak. Mana shu islohotlarga, davlatning ishiga, insonning huquq va manfaatlarini himoya qilishiga bir tomchidan belaga o'sha narsalarni solaylik. Pira to'lib ketadi-ku. Lekin amaldorni boyga nafs haqida gaplashdik. Amaldorni buzadigan, nafsini jilovdan chiqaradigan birinchi o'zini atrofidagilar bo'ladi. Akasi keladi yig'lab, ukasi keladi yig'lab, singlisi keladi, erim qamalib qoldi, chiqarib berdi. Shundan boshlanadi. Siz lekin odam irodali bo'lish kerak va umurtqa temirdan bo'lish kerak. Men Uchqo'rg'onda prokuraturaga ishga kirganimda kotibalikka 8 yil kotiba bo'lib ishlaganman. Albatta Uchqo'rg'onda ishlayapman. Albatta ota-onaning tanishlari bor. Va u iltimos qilib keladi, bu iltimos qilib keladi, yordam bergin, jinoiy javobgarlikdan ozod qilib bergin deb. Bir-ikki ota-ona menga shunaqa iltimos qilgan edi. Nima bo'ladi agarda yordam bersang deb. Bir marta aytganman. Agarda meni prokuror bo'lsin desangiz, meni ishimga ikkinchi aralashmaysiz. Ota-onangizga. Ota-onaga. Shu 40 yil bo'ldi ishlaganimga. Ular mana o'tganlarga 15 yil bo'ldi. Undan oldin 25 yil ota-ona biror marta ukalarim, singlim meni ishimga aralashgani yo'q. Masalan, yo'q, iltimos ham qilgani yo'q. Biladiki, befoyda. Men yo'l ko'rsatishim mumkin. Qonunni tushuntirishim mumkin. Yoki palon advokatni tavsiya qilishim mumkin. Advokatga borib uchrang. Siz misol uchun o'zingizni bilimingiz yetmasa, yuridik xizmatga muhtojsiz. Mana qonunda shunaqa yozilgan, shu qonunda shunaqa yozilgan. Agarda keyin dadam rahmatlik kimdir kelganida, keyin o'zlari aytib beryaptilar, kimdir kelganida maslahat so'ragani endi bolamni bir haliga bolangizdan iltimos qiling. Mana bolam jinoyat sodir qildi. Va nima bolang qildi? Ammo shunaqa jinoyat. Ana ko'rding. Jinoyatni sodir qildi. Sen meni bolamni jinoyatchi qilmoqchimisan? Ularning kelinlar qo'zg'alanadi. Xuddi shunaqa javob berdilar-da. Boshqa o'sha insonni qaytib dadamga iltimos qilmadi. A siz ishonasizmi mana atrofingizdagilar, singlingiz, ukangiz, akangizga, ukangizga, singlingizga qonunni o'rgataman, huquqiy maslahat beraman deyapsiz va buni boshqalarga ham qilasiz degan nima bor tushuncha. Siz ishonasizmi o'sha qonunlar siz o'rgatganingizdek ishlayotganiga? Siz o'rgataverarsiz, lekin tashqaridagi idoralardagi vaziyat qanday? Agar shunday bo'lganda odamlarning nima uchun sud, ijro organlari, boshqa ijro organlari, huquq tartibot organlariga ishonchi bu qadar past bo'lib ketardi va nima uchun bu qadar tanqidlarga sabab bo'lardi? Endi
umuman O'zbekistonda zo'r qonunlar qabul qilinadi. Olam shumul. Juda. Juda. Hamma xalqaro tajribalar inobatga olinadi, lekin ijroga kelganda. Albatta. Lekin keling, oddiy haqiqatni ham gapiraylik. Agarda qonunlar ishlamaganda, siz bilan biz mana bu yerda o'tirib, intervyu yozardik. U boshqa masala. Yo, nimaga boshqa masala? Qonunlar ishlayapti. Lekin qaysidir jihatlarda insoniylik omili, mana haligi nafs balosi bor. Ba'zi bir o'sha aqllilar qo'shtirnoqdek ichidagi shu qonunni juda yaxshi biladi-da, chetlab o'tishga, cho'ntagini ko'paytirishga yoki bir qanaqadir zebizinatga ega bo'lishga harakat qilishadi. Demak, qonunlarimiz u qadar aniq tiniq emas, ya'ni uni alternativini qidirish imkoni bo'lsa. Shuni ham prezidentimiz aytdilar, ba'zi bir qonunlar aniq tiniq emas, shu boshqa muallaq yoki ishlamaydigan moddalar kiritiladi. Lobbirovaniya degan so'z bor. Qaysidir korrupsiyagin allomalar mashu qonunni ishlab chiqishda o'zini g'araz manfaatini qonunga shu kiritib qo'yadi. Shu orqali qonun osti juda ko'p hujjatlar qabul qilinadi va qonun osti hujjatlarni siz o'rganganingizda albatta u qonunga zid bo'lib chiqadi. Hozir mana Adliya vaziri ham 2000 dan ortiq hujjatlarni, mana shunaqa hujjatlarni bekor qilish, bekor qilish, rad etish taraddudiga kirdi. Men juda xursand bo'ldim. Prezidentimiz juda to'g'ri aytadilar. Shu qonunlar qabul qilinishida u yerda havolaki normalar bo'lmaslik kerak dedilar. Har bitta moddada aniq ko'rsatma bo'lishi kerak. Qaysi idorada shu bajaradi, qaysi idoraga murojaat qilsangiz, sizni masalangiz hal bo'ladi. Undagina yer yuzidagi jamiyat bor bo'ladigan bo'lsa, O'zbekiston jamiyatga aylanadi. Ungacha hali vaqt bor. Lekin qonunga ishlaydi. Adashmasam, yaxshi bir jamoa shakllanyapti huquq sohasida. Ya'ni tashkilotlar o'zaroq baqanti bir hamkorlik yuzaga kelyapti. Oldin bir-birini tan olmasdi, bir-birini quvgan, ya'ni o'zaro manfaatlar, kuchlar, kim-kimni ustunlik, liderlik qaysi tashkilot qo'lida degan atamalar bo'lardi. Hozir liderlikka emas, umumiy baqantilikka menimcha intilish ko'proq. Juda to'g'ri aytasiz. Shunaqa bir davrlar bo'ldi. Liderlik ichki ishlar idoralarida, bu siz buni juda yaxshi bu tarixda kechib o'tdingiz. Ichki ishlar idoralarida yuqori avtoritet deydi. Keyin bu avtoritet nimasi, nima deydi, xalq orasida milliy xavfsizlik xizmatiga ko'chgandek ko'rindi va undan keyin mana prokuratura qolbuki qator ayblar bo'lsa-da, qator kamchiliklar bo'lsa-da, avtoritet nimasi prokuraturaga o'tgandek bo'ldi. Umuman olganda huquq organlaridagi bu liderstvaga siz qanday qaraysiz? Kerakmi? Umuman qarshiman bunga, chunki amaliyot, o'zingiz aytyapsiz, amaliyot ko'rsatyapti. Bu liderlik vaqtinchalik narsa. Liderlikmi bu? Qo'shtirnoqdi ichidagi liderlik. Yo, haligi nima deydi, o'rab olishmi, vakuum qilishmi? Albatta, buni zamirida ham g'araz maqsadlar turibdi. U davlatni, xalqni, jamiyatni rivojlanishga kattakon to'siq qo'yadi. Hech kim O'zbekistonning hududida hech qanaqa muhofaza qiluvchi idora kim bo'lishdan qat'iy nazar lider bo'lmaslik kerak. Bizda bitta lider. Bu xalq. Xalqni boshqaruvchisi bo'lgan prezident. Mana shunga siz bilan biz barcha huquqni muhofaza etuvchi idoralar itoat qilsa, yana bir bora aytaman, har bir qonun normasi zo'r bo'lib ishlaydi. Va hozirgi rahbarlar tushunib, anglab yetdi bunga. Liderlik qo'shtirnog'i ichida hech kimga, ayniqsa tizimga, ayniqsa xalqqa, ayniqsa davlatga foyda bermagan. Ammo mislsiz hokimiyatni kim olmoqda? Mislsiz kuch degani bu. Mislsiz g'ayrat. Kerakmi bu? Qudrat degani. Kerakmi bu? A mislsiz kuch, mislsiz mana shu kerak bo'ldi-ku yillar davomida. Nima bilan tugadi bu? Eslang, nima bilan tugadi? Va qayerda hozir o'sha shaxslar?
кимге керек ошо күч. Сиз мана хукукну мухофаза этуучу идораларны идораларга ишке киргенлер айтаман, олам барып кирмейң. Болмай. Агарда болмай. Масулиятты сезген адамгина погоны такыш керек. Ва гарассыз, фидои, ачык көңгел, инсонны кадрыны юқары көтерген инсонгина погон такышке хаққы бар. Агарда канакадыр лавазымга ие боламан ёки хокимият хавасы. Да, хокимиятка ие боламан, кейин мансабы эгелеп алсам, мен қол астыдагы ходимларга бақыраман, оёғым менен көрсөтөмөн, қолым менен көрсөтөмөн дегенлер кирмай қоқсын. Барбир бир күн мажбур күн оша иштан улар кетади ошунака ишлар. Тизим өзү сыкып чыгарып барады уларды. Болмайт ундай көрө. Ва агарда таксаңыз масулиятыны, жоопкерлигин сезиш керек. Ушул адамды көп келишлейди. Ва обруу менен нафакага чыгарды. Канча унака адамлар азыр нафакада жүрүптү. Каны канча адамлар бар? Фахр менен мен прокурор кадымы, жана ички иштер органы кадымы болгонмун деп фахр менен нафакага чыккан. Мен ар күнү Кудайдан тилеп тураман. Эй Кудайым, yüzümü yorupken halkım aldı da prezidentim aldı da qaysı tizimde işlemagenimden qat'i nazar osha tizimi rahbar aldı da mani yüzüm yorup bolsun dep har kuni ertalab men dasturxonni qoqayotganda xudodan shuni so'rab qolaman xolos. Prokuraturada Svetlana Ortiqova bor. Ularda vijdoni hali tirik desa masalan. Yoki ichki ishlar organlarida, ha falonchi bor, ularda vijdoni tirik desa. Svetlana Ortiqovaga o'xshagan odamlar juda ko'p. Lekin ular parda ortida ishlayapti-da, o'zini ko'rsatmayapti. Yoki sizdan bizni men o'zimni yoshligimni eslay, notiq bo'lishiga ota-ona sababchi. Chiroyli aytishim kerak, mamda qo'lni ishlatishim kerak, boshqa gapirishim kerak deb. Lekin maktabda tortib, bog'chadan tortib, hech kim notiqlik san'atiga o'rgatmaydi-ku sizdan bizni. Inson shunday bo'lib tug'iladi. Albatta, lekin shunga o'rgatish kerak. Va tarbiya qilinadi u. Tarbiya qilinadi. U notiq bo'lib hech kim tug'ilmaydi. Prokuror bo'lib tug'ilmaydi, senator, deputat bo'lib tug'ilmaydi. Unga o'rgatish kerak. Unaqa maktablar afsuski bizda yo'q. O'shanga men hozir shu prokuratura xodimlarini 10 yil oldin ham shunga o'rgatganman. Siz o'zingizni ko'rsata bilishingiz kerak. Juda ko'p ishlar qilinadi. Juda ko'p. Gapira olmaydi. Gapira olmaydi. Ko'rsata olmaydi. Mana hozir biz prokuratura saytiga kiring, rasmiy saytga. Hozir qancha insonlarning huquqi himoya qilinyapti, ishga tiklanyapti. Axborotni berib borilyapti. Berib borilyapti. E'tibor bering, lekin shungacha qo'rqib turardik, voy qanaqa bo'larkin, kim nima derkin? Voy kim nima desa der, axir bu qilingan ish rasmiy hujjat-ku. Hozir shuni biz saytlarga berib boramiz. O'zim ichimdan o'tkizdim-da. Siz gapirganda ham kelish shu yerga kelayotganda ham aytaylik bizda o'zbeklarda kattaga nisbatan hurmat ruhi juda oilada haddan ortiq shakllantirilgan bu narsa, haddan ortiq tarbiya qilingan va ish lavozim nuqtai nazaridan ham bu narsani sezsa bo'ladi. Rahbar bir xodimni bir yo'lga yo'llayotganda nima uchun menga bu topshiriqni beryapsiz yoki nima uchun menga shu meni vijdonimga g'ayri ishni buyuryapsiz degan savolni uncha-muncha xodim bermaydi. 99% xodim bermaydi. Chunki biladi bu rahbar aytayaptimi, demak rahbarning so'zini bajarish kerak va uning qaysidir ma'noda himoyachisi bo'ladi. Agar yo'q desa ishdan ketadi. Bizda ko'pchilik shundan qo'rqadi. Mayli. Yog'liq lavozim yaxshi. Hayot ikkinchi narsa. Hayot. Siz qanday shu men tushunmayapman. Qanday rad eta olgansiz bu narsa va qanday ishlagansiz? Qanday lavozimlarga taklif etilgansiz? Men shuni tushunmayapman. Qanday qilib Svetlana Ortiqovadan voz kecha olishmagan? Gapga kirmasa. Stol ustiga menga kirib birontasi stol ustiga udostoveniyasini qo'ysa, men hurmatsizlikdami?
Пожалуйста, мархамат дейшим мүмкін. Менге дейшмеген. Неге? Немесіне бар бұны? Демек, керек екен дарты қалы бұтызымге. Қарен ке? Нафақат бұйырда, мен Наманган шахар прокуратурасы ішілігенімді. Вилоят прокуроры Уян Рахмалиев болып келді. Менге елгәрі есізді бар болса, есірпайтта заказной делалы барады. Паланчы делаге барып, давлат айбылауыны қуатлайсан да, машинчы жазуаны сурайсан деп, мәнге тапшырығын болганда, мән әлеге құджатымы чықарып, Чорджырайч, мәна сізге мәні удостерене тұрып тұрсын. Қанчалы қиын болган мәнге, мәні қолымге шутегеш, сіз біләсіз, мән біләмән құда біләді, қойган мәнде, мән барып сұтта қатнашып келемен. Әгер де сұтты тергауыда, оны айбы тастығыланса, жазу мұқдарыны мән сізімден келіп, келишана. Прокуратурада шуна қарама, жазо миқдорини келиш керак раҳбар билан. Агарда уни айба тасдиқланмаса, оқлоғни сўрайман ёки терговга қайтариш сўрайман деб чиқиб кетарди. Суд тергови давом этади, уни айба тасдиқланди, мен бориб жазо миқдорини маслаҳатлашаман. Суд жараёнида уни айби тасдиқланмади. Hatto ki umuman uni aybi yo'qligiga men ishonch hosil qilib turib davlat ayblovchi sifatida men oqlov hukmini chiqarishni so'ragan. Oqlash so'raganman. O'sha paytda hatto ki Moskvadan kelib o'sha delani rosa titkilab o'rganishgan. O'shanda ham men tanbeh olmaganman. Nimagaki men haq bo'lganman. Светлана Бармирзан, я на шу жарайонны кетеден уланып келеген савал бар ки, мислан, айтедик, президент 3 илден бері прокуратура органдарыны танкыт кылып келептилер. Парахорликнин ин учагы деп келептилер. Вазифалары шуна кылган. Ха. Ва бу хакыкаттан узун сыпатын топту. Хамасы эмес. Йо, хамасы эмес. Рахбарлар нуктай назардан айтыпман, мен энди тастыр маанода узун сыпатын топту президенттин айткан танкыттары. Ва 3 ил сиз бу жерде жок эдиңиз. Учир сенатта райс орынбасар лавазымды ишлетингиз. Лекин президент энди ҳозир кимларни асосий танқидда кўряптилар? Ўша охирги 1.5 йил, 2 йил ичида суд органларини, судни, судьяларни, нотўғри қарорларни, ўша инсон манфаатлари ҳимоя қилинмаган қарорларнинг ажримларининг эвазига қанча-қанча одамлар ноҳақ ҳибсланганини танқид қиляпти. А ҳолбуки o'sha sudyalar sud nimasiga sudya lavozimiga tayinlanish davrida siz komissiya 5 yil xolos rahbari bo'lgansiz. 5 yil xolos. Ularni lavozimiga siz tayinlagansiz. 5 yil xolos. Lekin o'sha 5 yilda fursat, 5 yilda. Yaxshi, lekin mana ungacha kelgan nomzodlar maktabni bitirib, oliy o'quv yurtini tugatib keyin men sudya bo'laman deb ariza bilan murojaat qilsa, hattoki jinoyat tarkibini bilmagan sudyalikka qanday qilibsiz? O'sha sudya nomzodini prezidentga taqdim qilasiz yoki senatga taqdim qilasiz? 5 yil xolos. Qanchasini lekin bitta narsani ham tan olish kerak. Hamma ham ajrim, hamma ham qarorlar noqonuniy. Yo'q, albatta unaqa emas. Men aytayapman, o'sha 5 yilda 5 ta odam nohaq qamalgan bo'lsa ham yuzimizga dog'da. Albatta, lekin mana hozir ham siz ham kostyumda chiroyli qinib o'tiribsiz, zo'r-zo'r savollarni beryapsiz. Bilmayman, siz kimligingizni. Ichingizni ham bilmaymanku. Ko'chaga chiqib. Ha, ya'ni attestatsiya davrida uni bilish mumkin emas. Yo'q, juda qiyin. Juda qiyin. Ular turib, haligi janob rais hamma savollaringizga u bu targ'ibni qiladi va hokazo kostyumchi zo'r turadi. Lekin ishga borganda insoniylik omili bor. U yoki bu nafs balosi bor. U taklifi yo'q demaydi, bu taklifi yo'q demaydi. Mana marhamat sizga u yoki bu qonunsiz ajrim qarorini qabul. Halollik offline. Misol, lekin 5 qo'l barobar emas. Va rahbarlarning topshirig'ini olganda ijrochi shu rahbarning topshirig'ini mag'zini chaqish kerak. Nima demoqchi edi? Nima natija kutyapti rahbar topshirig'i berganda? Mag'zini chaqib, a'lo darajada bajarish ijrochining yelkasida mas'uliyat. Agarda
o'sha ijro sizning vijdoningizga qonunga xilof bo'lsa, o'sha ijrochi borib, o'sha rahbarga aytish kerak. Kechirasiz, men shuni bajara olmayman. Men qila olmayman. Nimaga? Tayyorgarlik puxta qilish kerak. Savollarga javob bera bilish kerak. Birinchi, ikkinchi, uchinchi, to'rtinchi. Va albatta sizga u yoki bu topshiriqni bergan rahbarni ham kallasi ikkita emas. Hattoki ba'zilarda endi hozir yana mana shu voqeani aytib bersam, siz Svetlana o'zini to'g'risida afsonali aytyapti deb o'ylashingiz mumkin. Lekin Namangan shahar prokuraturasida prokuror katta yordamchisi, yordamchisi bo'lib ishlaganimda shahar prokurori menga mana bu arizani qanoatlantirib berasiz deb topshiriq berganda, men shuni o'rganishimda talabi qonunsiz ekanligiga amin bo'lib, rad javobini yozganimda, o'sha arizachi kelib prokurorga meni ustimdan ariza qilgan edi. Imom xatiblar, tasavvur qiling o'sha paytda. Avjiga chiqqan Namangan shahar. Ularni talabi qonunsiz edi. Ular masjid orqasida bitta ayol yashardi. Beva ayol, 3 farzand, 3 o'g'il, orqamdan ketgan kichkina mashu uyini buzib tobut qo'yadigan joyga aylantirmoqchi edi. Masjidda xodimlari, soqollari yaktagida kelgan. Keyin menga topshiriq bo'lganda, mana shunaqa nozik topshiriqlar har doim men bajarib turardim. 18-asrdan tortib men arxiv hujjatlarini ko'targanman-da. Va asldan asl o'sha nasldan naslga o'tib ketgan shu beva ayolning mulki edi. Kema masjidni odamlardan so'radi. Xo'p, ko'chirsangiz qayerga ko'chirasiz? A, haligi tomonda bitta yer bor, o'shanga uy buzamiz. Haligi g'ishmishi bilan, daraxti bilan ko'chirib boramiz. Bitta uy uchun shuncha hujjat tutgansiz? Albatta. Keyin men so'radim, bu ayol beva bo'lsa, uy bekasi bo'lsa, norasida 3 farzand o'g'il bo'lsa, hech kim unga yordam beradigan qayna-qaynatasi vafot etdi, eri vafot etdi, o'zi qanday qilib uy quradi? Bilmadik, lekin bizga tobut qo'yadigan joy kerak dedi. Rad javobini berdim. Ular kelib, prokurorga meni ustimdan arz qilishdi. Mana bizi javobimizni, haligi bizi arizamizni qanoatlantirmadi. Endi tobutni qayerga qo'yamiz deb. Prokuror meni chaqirdilar. Keyin aytdimki, tobutni qo'yish afzalmi yoki o'sha beva ayolni 3 norasidani ko'zidan bir tomchi yosh afzalmi? Bu ularni mulki. Azal azaldan Namangan shahrida o'zi nasldan naslga o'tadi, juda aholi zichku. Tobutni ustima ust qo'ysa ham bo'laveradi. Lekin bu uy o'sha beva ayollik. Va olib qoldingiz uyni. Olib qoldim. Keyin prokurorga aytdim, agarda bu javobni o'zi tez gapiradigan ayolmanda. Bu javobni agarda siz boshqaga topshiriq berib, qaytadan ularni javobini, haligi uni ularni arizasini siz qanoatlantirsangiz, men ustingizdan bosh prokurorga arz qilaman deganman. O'shanda prokuror arizachilarga soqolli, yaktali hamma narsa. Dushmanchimiz deganmi, deyishmaganmi? Yo'q, ular aytdilar. O'zi bu zakonchi. Agarda hozir men shu arizaga qo'l qo'ymasam, u ustimdan bosh prokurorga borib ham arz qilishdan to'ymaydi. U mana shunaqa qonunni mahkam ushlayotgan qiz. Deb rad javobini bergan. Qani bu zamonning ortiqovalari? Mana shuncha sinovlar, shuncha mulk huquqi bilan bog'liq muammolar, mojarolar. Qani bugungi zamonning ortiqovalari? Qani ortiqova? Bor. Qayerda? Bor. Voy. Kecha mana adliya vazirimiz aytdilar, SNOS 2019-yilda jumbushga keltirgan nima bo'ldi O'zbekistonda? To'g'ri.
Lekin qancha odamlarning huquqi tiklanganini ham siz ham aytingda qalam purchamasan. Qancha odamlarni kompensatsiya o'zimizniki deydi-yu. Ha, to'g'ri. Lekin shu bitta kamchiligini topsak-da, bitta mas snos bo'yicha haqiqatdan ham sharmandali ishlar bo'ldi. O'zbekiston uchun, ayniqsa Toshkent shahri uchun, boshqa joylarda sharmandagarchilik. Nima deysiz endi? Lekin kompensatsiya puli byudjet yelkasiga tushyapti-ku. Keling, korrupsiyani kamaytiraylik. Iqtisodni ko'taraylik. Qachonki prezident buni haligi qaror bilan mustahkamlab qo'yganlaridan keyin. Shu siz bilan biz prezidentga yordamchi, ko'makdosh, yelkadosh bo'lishimiz kerak. Qachonki siz bilan bizni mana bu miyaga muhrlanadi shu. Qachon? Men shu savolga javob bering. Qachon muhrlanadi? Muhrlangandan keyin zo'r bo'ladi. Prezidentga alohida mana shunga qarorlarni ham chiqarish kerak emas bo'ladi. O'zidan o'zi tizim ishlaydi, Ortiqov ishlaydimi, Yuldashev ishlaydimi, qat'iy nazar, kamaradin bo'ladimi, qalampir bo'ladimi, o'shani sayt rahbari boshqasi bo'ladimi, sayt o'zi ishlaydi, prokuratura o'zi ishlaydi, byudjet to'ladi, soliqchilar vaqtida soliqni to'laydi, majburiy ijro byurosini ham kerak emas bo'ladi, misol tariqasida. Ну, tizimga tushib olish qiyin. Hamma gap shunda. Albatta. Lekin uzoq tarixda, yaqin tarixda 27 yil o'tmishini esdan chiqarmaslik kerakda. 2005-yil men sizni yaqqol tanigan davrim. Bu o'sha xalqaro ma'lumot axborot vositalariga bizning mutxush voqea kechdi boshimizdan 13-may 2005-yil Andijon voqealari. Kichik jussangizga katta yukni oldingiz. Maydonga siz chiqdingiz. Xalqaro maydonga siz chiqib gapirdingiz. Ishning boshida bo'lgan rahbarlar intervyu bermadi. Sizga qoldi bu vazifa, matbuot xizmati nuqtai nazaridan va prokuraturaning deyarli bu ishga u qadar katta aloqasi bo'lmasa-da, nazorat organi sifatida jinoyatchini jinoyat ishigacha bo'lgan davri nuqtai nazarda masalan ichki ishlar shug'ullanish kerak edi aslida yoki mudofaa yoki milliy xavfsizlik lekin sizga qoldi o'sha paytda o'sha davrda taniganman sizni nima uchun siz qanday bo'lgan edi va o'shandagi javoblaringizni bugun xotirlaysizmi albatta juda qiyin ahvol bo'lgan shu paytda lekin bitta mani hislatim borki tushuntirmoqchimanda nimaga aylanman. Agarda man keling o'sha boshidan boshlaydik. Tunda sizga bo'lgan qo'ng'iroqdan. Voy shu voqeani agarda eslasam hozir yig'lab yuborasiz. Mayli. Yig'lab yuborasiz. Erkak kishi bo'lsangiz ham-da. O'sha paytda sotkalar yo'q hali. Yo'q, sotka yo'q. Faqat uy telefoni. Qizim bilan opadani ko'rgani Uchqur'onga jo'nab ketayotgandik. Rosa bosh prokurorda iltimos qilganman, menga 3 kun ta'til berishdi, juma, shanba, yakshanba. Keyin men Namanganga telefon qildimda, bolalardan taksi yuboringlar, o'zim mashinam yo'qda. Bozor qildik, quruq bormaysan-ku ota-onani ko'rgani. Endi shunaqa intiq bilan qizim ham uxlamadim, men ham uxlamadim, taksini kutdik. Soat 2-lardami, 3-lardami taksi keldi. Hamma narsani joylashtirdik bagajnikka. Qizim xursand o'zida yo'q, opadani babulani ko'ramiz deb. O'zi hamma nevaralar Uchqur'onga borishni juda xush ko'radi. U yerda suv boshqacha, muhit boshqacha. Endi babula opadda qo'yaverasiz. O'z-o'zidan. O'z-o'zidan bo'ladi. Keyin oxirga kirdimda yana bir svetlarni ko'rayin, gaz o'chirdimmi yo'qmi, onalarni ko'rayin deb kirsam telefon jimlab qoldi. Ko'tarsam navbatchi anjom portladi. Bay-bay, tribog'a hamma ishga. Dada. Keyin bordim, bolamni xoda mushigini ko'taradi-ku, mana bu joyda. Shundan ko'tardim, qiy-chuv topalon nimaga opoddagi bormaymiz? Taksida o'tiribmiz-ku, ketishimiz kerak edi. Qani bolaga tushuntira, bilginchi o'shadi. Ikkinchi qavati hozir ham hayot. Qo'shlarim bor edi, ularni uyg'otdim. Mana sizga qiz, mana sizga bozorlik, mana sizga uy kaliti.
мен кеттім деп. Кейін осы таксист, Навангендан келген таксист кеп, келін кеч олмасыз үйдарге ташап қояй деді. Кейін үйдарге келеткенімізді нәргі бинада отырардық, жұнда қуяш тұрая тұды. Хеч қачан есімден шықмайды. Шынан қылып кейін үй көй үйге бармаген ма? Болмасам 15 дәққалік үйіл. Шықчалы кемпір баламге қарап тұрарды. Телефон қып тұрарды. Нама демақчы ма? Әгерді ма ұзымы кәпімге іш олмасам, әгерді ма қонымге таянмасам, конституция маны негізім, маны хайотым болмаса, ма хеч қачан кәпірмеймі, ма майданге чықмеймі. Әгерді ма ұзымы кәпімге, ман барып ұзым тергөвді қатнаш кәмін, әнжанге барген ман, көрген ман, айбланучыламнам кәпіләш кәмін, jabrlanuvchilarni gaplashganman, bevosita o'sha tergov jarayonida qatnashgan ayol o'zimni ko'zim bilan ko'rib, haqiqatdan bu terroristik xuruj bo'lgan O'zbekiston. Nima uchun Andijon voqealari O'zbekistondagi juda ko'pchilik rahbarlarning mavqeini tushirib yubordi, hatto sanksiyalar olishiga sabab bo'ldi-yu, lekin Svetlana Ortiqovaning aksincha martabasini ko'tardi. Lekin bu savolingizga men javob bera olmayman, bilmayman. Bilmayman. Мана вазифам иди хаққатты айты беріш. Айты ал дейсін? Санкция алып ташланды ма? Евроитфоқыдан келді. Парламента тузылген гуруға қысабат бергенміз. Кейін бердіге елчілерден ибарат, ішчі гуруға тузылген үлерген. Алып барылген. Қайырды, ха, уяқиям алып барылген, хатта ке Аллахда самолетті. Имам хатыбларге ям чүнтірген ман шуны. Олей оқу юртла қамадеке Узбекистанда ман барып, ұша вақияларын хақыда, хаққатта айты бермеген ман. Онаға олей оқу юрты йоқ. Чүнкі ман шақсын козым білан көріп, ұшылаген ман шу вақиялар. Нема енді хаққат? Террористик құрыч. Кімгедір шу керек еді? Ұша пайында. Қорамайды көлі бар, қоштырнағды ічідегі достылы бар Өзбекистанның, қазырам бар күлі. Үшінчін, албатта сіз мұнан біз, вамма ұшанда қамма халқа бұтын дүнияге айткен мән, мәні асаси вазифам, ұмрымы ақыр кече Өзбекистанды тишілігі үшін күрәшір. Мәні фарзантым, бемалал, Соатта қаттий назар көчеге чыға біліш керек. Ва ұсақ аман қайтыш керек. Сізді мұзләткечіңгіз толы ақатке толы боса, лекін сізді тамағыңгіздан бір құлтым су өтмеса, фарзандыңгіз көчеге чықады, соқ келады ма, йоқ ма, деген қорқу өзбекистанлікілерді болмасы керек. Оның үчін ма өзіме хайатымы бағышылаген ма. Бәлкен мәні вазифам шына қадыр. Өзбекистанге келіш, айнан прокуратурада ішіләш. Намына болыш қиын, албатта. Лекен кімдір болыш керек ол? Ва, бітті айлы ке яшашам қиын. Лекен кімдір яшаш керек ол? Көрсі, өлгенім еғу? Бұны... Көрінішімам яман емес? Қадырлашадым? Қадырлашадым. Өзінші нұру парангізді. Өзбекистан Республикасы баш прокурорының орынбасары Светлана Артиқова. Бұл қадірге еткен адам етеді, етмеген адам етмейді. Етмегенлі қазы бұйырдамыз. Светлана Дәрмізайымы, нема үшін халқарамовый ақпарат вастылары ұша кече мамлекеттен шықарып ебарады? Келемен дегенлер кіртілмәді. Ұша пайтты сияси қарашыны қайды. Ұша пайтты вазият шуны тақаза еткен. Мұхалкема қылыштан ерағы. Андижон воқеаларда давлат мудофа хизмати деймизми, билмайм, қуроли кучлари деймизми, тинч аҳолига нисбатан ўқ узганми? Баъзи бир жиҳатлар орқали шу қуроли ишлатиши номунатосиб бўлган. Яъни тайёргарлиги бўлмаган. Aloqa vositalar shir-shir-shir bo'lgan vaqtida aytilgan joy ochilgan Qirg'izistonga ketishsin ular deb shir-shir-shir radio
aloqa vositalari yaxshi ishlamagan, vaqtida komandir u yoki bu topshiriqni yaxshi anglamagan, yetmagan, tayyorgarlik bo'lmagan. Un sababli ko'p. Sababli ko'p. Va bo'lib o'tgan. Qisman bo'lsa ham o'sha gaplar haqiqatga yaqin. O'shunchun ham o'zilgani, tinch aholiga. Albatta, o'shunchun ham o'sha odamlar jinoiy javobgarlikka tortilgan. Buni ham og'iz qilganman. Uchinchi ular hozir hattoki jazosini ham o'tab qaytib kelib, tinch hayotni ko'rishyapti. Lavozimdagilarmi? Lavozimdagilar. Albatta. Qancha lavozimdan judo bo'lganlar. Bizni ham xatoimiz bor edi. Lekin ortiqcha va o'sha paytda bizni ham xatoimiz bor edi deb boshlardi har bir hisobotda. Haqiqatan ham xatoimiz bor edi. Nega buni nima deydi? Bo'lib o'tgan voqealar o'sha paytlarda masalan Romiton bo'ladimi, Andijon voqealari bo'ladimi yoki Surxondaryodagi juda qator nimalar bo'lgan, u yerda целый operatsiya amalga oshirilishi rejalashtirilgan. Bular nima uchun hech qachon ochiq-oydin aytilmagan? Endi hozir mana hozir hamma narsamizni aytyapmiz-ku. Yangi O'zbekiston deb bejizga aytganimiz yo'q shekil 3 yil ichida. Yangi O'zbekiston. O'sha paytda hatto idoralarda o'zaro gaplashishga qo'rqilgan bu narsalar. O'sha paytda bizning siyosatimiz yopiq bo'lgan-ku. Hozir siz meni prezidentimizning gaplarini qaytarishga undayapsiz-da. Yopiq O'zbekiston edi. Yopiq. Qanchalik bizga qiyin edi xorijiy ommaviy axborot vositalari bilan ishlash va hokazo. Hozir yangi O'zbekiston, hozir yangi siyosat, hozir yangi siyosiy iroda. Siz bilan biz yangi bo'ldik. Shu yoshga kirib kirishga qaramasdan. Chunki bu mening tabiatimga juda xos va mos siyosiy vaziyatda menga juda yoqadi. Ochiq bo'lish, hech kimdan qo'rqmaslik mana ota-ona oldingi davrdagi siyoqmasdi. Yo'q. Lekin qanday ishlagansiz? O'zingizga ozgina bo'lsa ham g'ayri bo'lgan. Ana, lekin Bosh prokuraturada matbuot xizmatini tashkillashtirishga qo'limdan keldi-ku. Parlamentda. Yopiq parlamentda, yopiq O'zbekiston parlamentida. Lekin o'shanda ham xorijiy ommaviy axborot vositalarining gaplashishga imkoniyat yaratilgan-ku. U yerdagi lavozimingiz OAV o'laroq emas, Senat xodimi o'laroq edi. Parlament vakili. Lekin u parlament vakili sifatida gaplashardi-ku. Aytardi-ku. Uchrashuv bo'lardi. Qonun ijodkorligichi. Qonun ijodkorligi ham. Lekin unchalik ochiq bo'lmas edi qonun ijodkorligi. 19 ta 20 ta qonunlar bilan va yetib bormaydigan qonunlar bilan yopilgan parlament. Endi gaplashyapmiz. Faqat parlamentga taalluqli jarayon emas-ku. Juda yaxshi bilasiz-ku. Ya'ni nima ya'ni? Qonunchilik tashabbusi huquqiga ega bo'lgan subyektlar 9 ta hozir konstitutsiya bo'yicha. Har bittasiga murojaat qilib chiqsa bo'ladi. Tushunarli. Faqat parlamentga bu ayb qo'yish menimcha noto'g'ri. Parlamentga qaytaylik. 2010 yil. Svetlana Ortiqova prokuraturadan hali nima dedi? Odam shumul sakrash bilan bunaqa hodisa kutilmagan. Birinchi marta. Men o'zi har doim tarixda birinchi marta kutilmagan hodisa. Men uchun ham kutilmagan bo'lgan. O'sha 2005 yilda nazarga tushdik deymizmi? Lekin Andijon voqealari qattiq nazarga tushirdimi? Sizni kuchli bir ani nima deydi? Men siz balki sizga yoqmas ani Tetcherlik kayfiyatini sizdagi temir xotinlik obrazini aytaylik. Lekin o'sha Tetcher o'zini davlatiga qancha ziyon keltirgan? Tomarist qiyofasini aytaylik. Tomarist sizdagi tomarist xarakterini o'rtaga chiqardi. Bunga roziman. Va 2010 yilda Svetlana Ortiqova senatga qo'mita raisi lavozimiga endi lavozimga senatorlikka keyin bu lavozimga senatorlikka va qo'mita raisi lavozimiga och va qizining koftasini kiyib borgan. Shunaqa bo'lgan. Lekin bu tarix. Demak, balki Svetlana Ortiqova qadar boy yashamagan ekan o'sha paytlarda ya. Yo'q. Svetlana Ortiqova lekin keling shu voqealar narsa nuqtai nazaridan hech qachon boy yashamagan. Moddiy. Moddiy.
moddiy nuqtai nazaridan hech qachon boy bo'lmagan, ota-ona ham boy bo'lmagan kambag'aldi bolasiman. Bitta so'rida, bitta ko'rpachada, lekin toza, hammasi saranjon, o'zimizga yarasha, juda ko'p kiyim ham hech qachon bo'lmagan, tilla taqinchoqlar hech kim hech qachon bo'lmagan. Bizni oiladagi muhit achchiq choy damlash, norinni suv ichlashirin, shamni yoqish. Hammamiz stol atrofida o'tiramiz, har bitamiz kechgacha nima bo'lganini aytib beramiz. Ota ham, ona ham, to'rtta farzand ham. Muzika chalish, ashula aytish va hokazo. Mana shunaqa va har bitamiz o'zini fikrini ifoda etishga huquqimiz bor edi. Uyingiz qanday yonib ketdi? Elektr energiyadan uyim 2010-yilda, bu o'sha sanada. 2009-yil 4-dekabrda uyim kuydi, hamma narsa yondi. Keyin o'sha uyda yashadim. Remont qilindi. O'sha Kadishovadagi uy. Kadishovadagi uy, ha. Adiyolar bilan oynalarni yopdim. Endi 4-dekabr sovuq. Bolam maktabdan keldi, uy kuygan. Men ishdan keldim, uy kuygan. Endi pajarniklarni chaqirdik. O'tuvchilarni rahmat, tezda o'chirib berishdi, lekin oynalar singan. Yo'q. Keyin qarindosh urug'lar Uchqo'rg'ondan ko'rpachalar, to'shaklarni hammasini olib kelishdi, shunda yashadik. Va birinchi yalpi majlisga prezident farmoni 22 yanvarda chiqqan bo'lsa, singlimni kostyumini deyarli teng kiyamiz va balamni oq koftasini kiyaman, chunki keladigan narsa yo'q edi. Hammasi kiygan. Qolgan bo'lsa ham qora kulga aylanib qolganda dazmolasangiz ham qorasi chiqaverganiga. O'shanga aytamanki, bu ham qandaydir xudoni sinovi bo'lsa kerakda. Qancha ko'tarsangiz, shuncha sizga sinov berilar ekan. Demak, mening taqdirim shunaqa. Nolmayman hech qachon. Ya'ni o'zingizni qayta tiklab olish uchun mablag' o'sha payt nafsingiz ham bo'lmagan. Yo'q, yo'q. Sekin-sekin oylikdan uni to'g'riladik, buni to'g'riladik. Bitta xonani, o'zi ikki xonaku, bitta xonani tuzatdik, u yerga kirdik, eshik romlarni qo'ydik. Va hokazo. Dushmanga ravo ko'rmayman uyini kuyishini. O'shuning uchun o'zbeklarimiz, ota-bobolarimiz aytadi: "Quruq tuhmatdan, suv balosidan, o't balosidan Xudoim o'zing asragin" deb. Qanaqadir menga bu sinov bo'lgan va yangi ishni boshlash kerak. Hattoki походкаni o'zgartirish kerak. Yuz tuzilishingizni o'zgartirishingiz kerak, chunki siz prokurorsiz. Ochqorin bilan qanday qilib ketdingiz? Hech qisi yo'q. Buni aytib bering, mana odamlarga qiziq bu. Qanday qilib siz yuqori martaba eshigingiz tagida Mercedes kutyapti, lekin Svetlana Ortiqova va qizining koftasi, singlisining kostyumi va ochqorin bilan ishga ketdi. Endi bolamga abetda maktabdan qaytsa bir bitta nonni qoldirishim kerak edi, onamanku. Mani haligi suv ichsam qornim to'yadi deb birinchi yalpi majlisga borganman. Lekin qonim g'oldirashini hali ham esimdan chiqmaydi. Yon atrofdagi senatorlar eshitib qolmasin deb rosa qo'rqqan edim. Eshitmagan bo'lsa kerak, yo eshitmaslikka o'zini soldimi? Xullas, shu vaziyatdan eson-omon qutuldim, remont qildim. Shunaqa qilib yashadim. O'sha davrlarni ham siz uchun qandaydir qadri bor hayotingiz. Albatta, albatta. Har bir mani tarixim, mani hayotim, har bir mana shunaqa voqealar mening uchun katta sinov. Toblagan sizni yanada kuchli bo'lish uchun. Albatta. Prokuratura xalq orasida korrupsiyaga botgan joy degan nomni oldi-ku. Mana korrupsiya hozir bugun katta bir masala bo'lib turibdi. Korrupsiya botqog'iga botgan tashkilotning o'zi qanday qilib korrupsiyaga qarshi kurashishi mumkin degan savollar chiqardi. To'g'ri savollar. Lekin shu prokuraturaning ichida sog'lom, vatanparvar, qo'li toza odamlar ham bor. Shular kurashadi. Chunki vakolatimiz. Kurasha oladi. Kurasha oladi albatta. Bunga hech qanaqa shubha bo'lishi mumkin emas. Mayda baliqlar ushlanib, yiriklarning boshi silanyapti degan iddaolar ham yo'q emas. Voy shunaqa baliqlar ushlandi, yetmaydimi shu? Ular akula deng. Misol tariqasida. Hammadan mana ko'p eshitamizda biz yopiq edik, biz uxladik. Ochiq bo'lgan ochiq edi. 25 yil uxladik degan gaplarni ko'p eshitamizda mana. Kim uxlatdi? Nega uxladik?
Ушелар мас мы ушо охла диктеют кендам узмас мы бизге кушалб алла икен. Инда блясиз ма? Маши 25 йилим мана хаётим. Уни ўчириб бора олмайсиз. Йўқ. Масалан, биз мана тарихим. Айтдигиз, собиқ иттифоқ даври деб ўша халқ нима бўлса ҳам ўша 70 йилда яшади. Бошдан кечирди. Яхшиси билан ҳам, ёмони билан ҳам. Битта оилада яхши кунлар ҳам бор, ёмон кунлар ҳам бор. Уни тарихдан ўчириб бўлмайди. Фақатгина ҳозирги яшайдиган сиз билан биз тарихдан сабоқ олишимиз керак. Xulosa chiqarishimiz kerak va kelajakda shunga siz bilan biz yo'l qo'ymasligimiz kerak. Tarix uchun ham kerak. Va tarixga nazar tashlash uchun kerak. Keling, nima bo'lgan bo'lsa ham o'sha paytda shu vaziyat kerak edi. Agar hozir sizni aytayapman, ertalabgacha gaplashishimiz mumkin. Falsafa bor. Geosiyosiy O'zbekistonni joylashishi bor. Xalqi ongi bor. Халқы қорны тойышы бар, үсті башы бар, айланың масаласы бар. Вақы қазы, омылы жүді көр. Лекен бұл біз тарихымыз, шындан тек шоқласа чықарышымыз керек, ва кележекті шынғы ел қоймасыз керек. Яқшы нәрселені ұзымызыны ап кетейлік, яман нәрселені қолдырайлік. Консерва банкаларын қырқ болайлік, арқада қосым шу тарақа тұрық қылып ұзымызыны ап юрмайлік. Еч яқшылыққа ап кемейді бұл. Келечекке қарайлық. Бұл башқа рахбарларға ем, сіздан тапсия. Енді жа рахбарларға тапсия бұйырсам, капталың болмасын. Йо, айрым рахбар қодымлар. Албатты. Башқа ташкилотларды іштей өткен. Инсанларға бұген, ілтімас. Консерві банкаларын қолдырайлық тарақа тұрық қылып, сізіндан бізді фікірлерімізді чалғытады. Алғы қарайлық, алдыға қарайлық. Президентімізді гәпілерінің мағызының чақайлық. Ошы тапшырығыларын яқшы бажарайлық. Ва бажарғанда виждонлы бажарайлық. Виждоныңыз тыч болсын. Кечесі сізі безода қымасын. Ва кімдір сізі ешігізі тақ-тақ-тақ кечесі тақылатмасын. Хайот жәннәт болады. Парламент райысы ұрын босары болып ішілеген ошы охарге дабдіңізіне айтайдық. Қанықтыңыз мы Өзбекистан парламентіні Енді елікке елік. Хам қонықтым, хам қонықмадым. Яңге кеген сенаторлы, сенатор болып тұғылмайды кечкен. Сенат спатыда шаркілан тұрды ек. Анча-минча яңгіліктілен тұрды ек. Ауыны мәге олар келіп қонуны парламент тұрген іш керек. Қонун чықару үші жаткар болып келі әпті олар. Вай кечерасыз сенатор болып кечкен тұғылмайды. Сенатор болыш үчіна орген іш керек. Үшіншінен ұйырды деван бар, профессионал тарзда ішіләйдіген. Органыш керек, хүкуматымынан мұлақатке кірішке, халқы білен мұлақатке кірішке, президент администрациясы мұнан ішіләшке, өзіні бір-бірінің тиіш, муазанатты сақылаш, суд хакимиятынан ішіләшке, өзі болмайды сенатор болыш. Халқара майданда сиясатчы болып шәкілләніш. Өзі болмайды, әнче-мінче вақт керек үнге. Чүнкі үлі, ой-яки бұл кәсіпі егесі болып келеді. Ой-яки бұл сөйәлігі қаткен шағыз болып келеді. Сенатке. Орғачы керек үләні. Ну, сенат тарқалды шер язып отырады, емейден емес шер оқылады. Албатты, леген шер әмі оқыш керек. Ашылай әмі айтыш керек. Рақсам, рақсам түш керек. Базыларды иғылашан керек, көп нәрсе, көп яңгелік кірілді, көп яңгелік. Айнықса, мана 16-й елден башылап, ұх, адам көйіні... Қануңлар саны ем артыпты. Саны артыпты, сұфаты артыпты, парламент сұрауыла көп айды, хүкімет тан ала башылады парламент сұрауыларына. Әнче-менче, манам сол үшін, абат құшлағы дейміз ма, яке... Рахбарлы паске түшіп, халқымынан мұлақатке кірішіш керек дейсіз мі, сенаторлар жуайге чықып, ерді юрді. Ашулісі мінам, әнче-менче сенаты фаулиетке өзгарышлы кірді. Қануңчілікке қаршы күрәштейк. Мана парламент ОБСЕ деген ташкілат бар, Европада қапсыздік ба қамқарлық ташкілаты. Шуны парламент ассамблеясыға азо болдық.
mana O'zbekiston ochilgancha Senat ham ochildi. Ochildi, ochildi. Qisqa qilib aytgan. Albatta, parlament ochildi. Nafaqat. Va bu davom etadi. Albatta. Yangi O'zbekistonga yangi parlament kerak. Qachongacha bizning senatimiz, parlamentimiz maishiy mavzular bilan ko'p ishlab qolmayaptimi? Ya'ni to'ylar, shunga o'xshagan maishiy muammolar bilan ki, global qonunlarni qabul qilsak, jamiyatni o'zi sekin-sekin bu narsalar nima deydi? Bir jarayon bilan chetga chiqadigan narsa emasmi? Bu to'ylar masalasi boshqa. Bu ham kerak. Bilasizmi nimaga? Xalq bizdan iltimos qildi. Saylovchilarni uchrashsangiz, oy to'yla bo'yicha senat birotda men o'zim deydi, xohlayman tartibli o'tkazishga. Qonun qo'shilib qo'ymayapti. Agarda senat va parlament qanaqadir qaror qabul qilsa, menga osonroq bo'lardi. Bilasizmi qancha iltimoslar bo'lganini? O'sha iltimoslarga tayanib senat qonunchilik palatasi bilan birga mana shunaqa qarorni qabul qildi. Nima deyapsiz? Odamlar ma'lumki shu nimalarni so'rab iltimos qilmaydi. Lekin bu degani parlament ularning shaxsiy hayotini muhokama qilish kerak degan. Senator va deputat xalqi vakili, xalqi talabi. Bilasizmi Amerika Qo'shma Shtatlarida senatorga men 3 marta borganman, kongressi faoliyatini o'rganganman, okruglarning faoliyatini o'rganganman. Senator mana o'zini faoliyatini ну, misol tariqasida bir oy o'tkizsa senatda Vashingtonda 11 oy o'zini okrugida ishlaydi va unga saylovchi kelib bitta iltimos qilsa, shu iltimosini bajo keltirmaguncha u tinch bo'lmaydi. Mana sizga senat bilan xalqi orasidagi munosabat. A siz aytyapsiz, bizga xalq murojaat qilyapti, mana shunaqa qarorni qabul qilinglar deb, biz bu maishiy kerak emas deb. Men bunga hech qachon rozi bo'lmayman. Xalqqa chunki bizning hokimiyatimiz xalqqa tayanadi. Agarda xalqqa dardiga quloq solsangiz, xalqqa dardi bilan yashasangiz, undagina korrupsiya, boshqa illatlar kamayib boradi. Chunki sizna bizning xalqimiz juda dono xalq. Majburiy mehnat komissiyasi raisi edingiz. Dedim. Qayerda edingiz? Majburiy mehnat kun tartibiga chiqqanda. Siyosiy iroda kelish bo'lish kerak edi uning uchun. Nimaga ko'rinmadi? Ko'rinish bermadingiz. Voy. O'zi bor yo'g'i 1 yil bo'ldi shu komissiya. 2 yil. 1 yil. 1 yil. 1,5 yil. Xo'p. 1,5 yil. Chunki biz dekabrda 1 yillik hisobotini berdik. Keyingi yilda keyin mana milliy komissiya tashkil topdi. Yo'q, jarayon ketdi. Siz muloqotga kirishmadingiz bu masalalar bo'yicha. Muloqotga? Men ishlamadingiz demoqchiman. Ha. Tushunarli. Lekin komissiya ham ishladi, siz ham ishladingiz. Men aytgandek orqa planda qoldingiz ko'p nima uchun deyapman? Ko'proq u yerda mana masalan senat raisi o'rinbosarini asosiy vazifasi o'zini ko'rsatish emas, senat faoliyatini ko'rsatish. Senat raisining faoliyatini ko'rsatish va qo'mitalarning faoliyatini ko'rsatish. Ko'proq ular maydonga chiqish kerak, ularga yordam berish kerak. Konstitutsiyadagi tadbirdagi nutqdan kelib chiqib, prezidentimiz aytdilar, prokurorlarni o'zining ustidan o'sha nima tiyib turish masalasi. Prokurorlarni umuman qarorlarni ustidan sudga murojaat qilish. Zo'r taklif. Bilasizmi nimaga? Qiyin bo'ladi. Juda mayli, mayli. Haqqinalib, qiynalib, hech qachon qiynalmasdan professional bo'lmaydi. Qozonga tushib, qovurilish kerak. Undagina professional bo'lib chiqadi. Xohlamagan odam biznesmen bo'lsin. Boshqa ishlar bilan lekin bajarasizlar. Bajaramiz. Bajonidil bajaramiz. Nimaga? Demak, bu orqali prokuror qarorni qabul qilishdan oldin yaxshilab qonunlarni o'rganadi. Stilistikani o'rganadi, qalamini o'tkir qiladi va faqat qonunga asosan qarorlarni qabul qiladi va notiqqa ega bo'ladi. Chunki sudda jarayonida uni qarorini muhokama qilishda u shu qarorni himoya qila bilish kerakda. Asosli qanaqadir manbalarni topib juda zo'r bo'ladi. Unda prokuratura haqiqiy mashhur insonni va davlatni
manfaatini himoya qiluvchi organga aylanadi. Faqat mana shu taklif orqali. Mana aytdingiz. Jinoyatchilikni yashirish bor va u qachon yo'qoladi? Hech qachon yo'qolmaydi. Prokuraturada oxirgi paytda juda ko'payib ketgandi bu narsa. Ayniqsa voyaga yetmaganlar o'rtasidagi jinoyatchilik masalalari prokuraturaga mas'ul bo'lgandan keyin juda oshib ketdi bu narsa. Bu bilasizmi, afsuski boshqa huquqni muhofaza etuvchi organlarning mana shu statistikani orqasidan yugurish, kattalarga o'zini yaxshi ko'rsatish, jinoyatni yashirish, jinoyatni kamaysa qanaqadir orden medallarga, ba'zi yozdachkalarga erishish. Bu umuman mutlaq noto'g'ri. Hozir mana shu jinoyatlarni fosh etish prokuratura organlari tomonidan katta ishlarni olib boradi. Lekin kamaytirishimiz kerak shuni. Umuman yo'q qilib bo'lmaydi. Shuni ham siz bilan biz tan olishimiz kerak. Shoshib turibsiz. Yangiyo'lgan Toshkent viloyatiga ketyapsiz. Toshkent viloyatiga sayyor qabulga ketyapsiz. Chinoz tumanida. Shoshib gaplashyapmiz. Mana tomoshabinlarga ham ayon bo'lib turibdi bu. Ishlamayaptimi hududlardagilar? Nimaga sizlar yuribsizlar? Va qachongacha davom etadi bu? Biz ham ishlayapti joydagilar. Kechirasiz, bir fuqaroni borib pasportini olib berishi Svetlana Ortiqova hal qilsa, bundan global masalalari yo'qmi Ortiqova? Svetlana Ortiqova boshqa masalalarni hal qiladi. Menga misol uchun juda katta maktab bu. Mana o'tgan safar xabar chiqyapti, Svetlana Ortiqova borib fuqaroning pasportini olib berdi bosh prokuror o'rinbosari. Respublikada boshqa ish qolmagan deydi. Yo'q. Fuqaroning pasporti emas. Sudlangan va ozodlikdan koloniyadan chiqqan shaxsga pasport olib berish u boshqa. Oddiy fuqaro shundoq ham oladi. Bu nooddiy fuqaro. U o'zini xatti-harakati bilan davlat jamiyati oldida jinoyatni sodir qilgan va aybi bor shaxs. U jazoni o'tab chiqib, hayotga qadam bosyapti. Unga oddiy va yordam bermasa kim yordam bersin? Misol. Lekin xorijdagilarni unutib qo'yasizlar. Prokuratura organlarining, o'sha parlamentda ham shu narsa ko'p ko'tarildi. Prokuratura organlarining xalqaro hamjamiyat bilan hamkorligi yo'q, boshqa davlat prokuraturalari bilan izchil hamkorligi yo'q jinoyatchilar masalasida. Ya'ni buni masalan misol tariqasida aytishimiz mumkin. Nodira va Qodirova ismli 23 yoshli qiz Anqarada deputatning uyida halok bo'ldi. Halok bo'lish sabablari hali noma'lum, lekin bir tarafdan o'ziga suiqasd deyishyapti, ikkinchi tarafdan jinoyat. Prokuratura bu masalada O'zbek prokuraturasi hali ham jim turibdi. Endi qaysi davlatda aytyapsiz? Turkiya. Nima uchun so'rov jo'natilmadi? So'rov jo'natishdan oldin o'sha ikki davlatlarni prokuraturani o'rtasida shartnoma tuzilish kerak. Demak, yo'q, asos yo'q. Demak, ishlash kerak uning uchun. Qancha migrantimiz, 2 million fuqaroimiz tashqarida. Ishlayapmiz. Qancha davlatlarning ikki tomonlama munosabatlar tiklandi. Qancha fuqarolarga yordam berildi. Nimagadir mo'g'irlashim to'g'risida gapirmaydi. Shu faqat bitta faktni avvalatdi, mana prokuratura ishlamaydi dedi. Bu endi fakt. Bunga umuman qarshiman. Keling, qarz ikkita qo'ldan chiqadi. Ham yaxshi ishlar bor, ham yomon ishlar bor. Siz bilan biz vazifamiz shu haligi salbiy amaliyotni kamaytirish, salbiy amaliyotni kamaytirish orqali insonning huquq manfaatini himoya qilish. Vazifa qilib belgilaylik o'zimizga. Mana ko'rasiz, yaxshi bo'ladi. Ayollikdan boshladik suhbatni. Ayollik bilan tugatamizmi? Ikkita qonun qabul qilindi. O'zi ayollarga qarshi zo'ravonlik. Men juda bir jurnalist o'laroq buni juda yaxshi ko'rdim bu qonunni va buni ko'proq gap bilan emas, amal bilan targ'ib qilish. Biz u kuni O'zbekistondagi yangi davr opalarini ro'yxatini tuzdik. 9 nafar. Uni ham zo'r qilib tortib chiqardik, choynakning oxirgi tomchisi qilib. Rahbarlar juda kam ayollar o'rtasida. Bu birinchi masala, ikkinchi masala. Matbuotda, Yevropa matbuotida chiqayotgan xabarlar ko'zingiz tushgandir. Ko'zi ko'karib chiqqan ayol o'zbek jamiyatida gender tengligining namunasi ifodasi. Afsus. Siz bir rahbar ayol o'laroq ayollar huquqlarini qanchalik himoya qilish uchun keldingiz? Qila olyapsiz? Mening asosiy vazifam o'zi insonni huquqini himoya qilish. Erkakda ham ko'zi ko'karishi mumkin. Urush janjal orqali. Ayolda ham ko'zi ko'karishi mumkin. Lekin
erkak kishi tabiatan o'zini himoya qila oladi. Ayol kishi tabiatan o'zini huquqini himoya qilish sal ojizlik qiladi. Jismoniy. Jismoniy. Ba'zi bir ayollar bor, ohoho, unga ro'para kela ko'rmang. Erkaklar ham shu. Har bir holatga individual tartibda yondashish kerakda va bu qonunlarni qabul qilinishi zo'r. Siz bilan biz ongimizni o'zgartirishimiz kerak. Va aqidalar borda siz bilan bizni ota-bobolarimizdan qolgan ayol u o'rni bunaqa, erkak u o'rni bunaqa deb yo'q. Ortiqcha itoatkorlik. Aha, juda to'g'ri. Lekin bor bu yerda. Qadriyatlarga. Lekin bor. Siz bilan biz demokratik davlatni, huquqiy davlatni quryapmiz, ochiq jamiyatni quryapmiz. Shart ekanligimizni, o'zbekistonlik ekanligimizni va o'shunaqa siz bilan biz qadrli bo'lgan qadriyatlarimizni esdan chiqarmasligimiz kerak. Qosh qo'yaman deb ko'zni chiqarish hech gap emas. Gender tengligi, lekin ayol o'zini vazifasini bu dunyoga kelgan nima uchun kelganini vazifasini bajarish kerak, erkak kishi o'zini vazifasini bajarish kerak. Ya'ni ikkisi ham haddini bilishi kerak. Albatta. Shundagina mana shu qonun zo'r ishlaydi. So'nggi so'z shoshib turibsiz, bilaman. So'nggi so'z. Menga. Bugungi suhbatdan kelib, qoniqdingizmi? Jurnalistlar o'sibdimi saviyasi? O'sibdi, ancha. Desam, haqiqatdan ham men har doim ham jurnalistlar bilan muloqotga kirishga yo'q xush ko'raman. Nimagaki ular shu qoningizni ichib-ichib, ozgina qonni aylantirishga zulukka o'xshaydi-da, qonni aylanib turadi tanada. Yaxshi-ku bu. Yaxshi. Keyin jurnalistlarning savoli orqali o'zingizga qanaqadir ish rejani belgilab olasiz. Qalamdan belgilaysiz? Albatta. Og'riqli nuqtalar bor ekan, va shunga e'tibor berish kerak ekan, shunga e'tibor berish kerak. Men hamisha ham shunaqa ishlayman. Mana 40 yil ishlagan bo'lsa, kimdir qanaqadir gapni, qanaqadir maqolani u buni o'qib olsa, demak ishimda mana shuni to'g'rilab olishim kerak deb o'zimga xulosa chiqarib olaman. Bugungi suhbat uchun sizga kattakon rahmat. Butun brigadaga rahmat. O'zi bo'lmaydi, soatlab haligi operator ham turishi ssenariy yozishi, mana shu savollarni terib olishi va notiqni ichidagi dardini chiqarib olishi bu ham sana. Sizga rahmat. Sizga rahmat. Bizni hamkorligimiz davom etaversin. Qancha men faoliyat ko'rsatmay, qancha siz faoliyat ko'rsatmang, shuncha siz bilan bizning hamkorligimiz bo'lsin. Abadiy. O'ylaymanki, hali prezidentimiz aytgandek, siz nimani yaxshi bilganim uchun jurnalistlarni oldida qo'lni qo'lga berib turadigan rahbarsiz. Mening qo'lim hamisha ochiq siz uchun. Sog' bo'ling. Rahmat. Rahmat.